Qoqamiz. E, qo'shni, nima qilyapsiz? Ha, mana shu yerdan beton quyib, bolalarimga tandirxona bilan oshxona qilib bermoqchiman. Ye, ye, a, bizlar uyga uchib kiramizmi? A, bu ko'cha-ku. Ko'cha emasmi? To'pikku, it o'tadimi? Bunaqa to'pik-ku. Voy, dadasi, kichkina istomdan yiqilib, qo'l oyog'i sinib ketdi. Ye, tavba qildim. Birovga bir gram ziyonim tegmaydi-yu. Nima, menikida problema arimaydi. Yo'lda qisqandi, xudo qisadi degan shu bo'lsa kerakda. Chop, xotin, chop. Bir qator ko'proq kartoshka ekan. Chop. E, jumron qoziqqa o'xshab to'ylamanglar, uyda o'tarasizlar hozir. Aha, negacha meni yerim. Ko'p. E, bekor aytibsiz. Ko'zimizni qiri tushgan joygacha bizni yerimiz. Молодец, ayasi. Ye, a, bu kasal xotinga ham jug'ibdi-ku. Uyda ichida bizlar yashaymiz. Podvalimizgacha kashkegami deyman bular. Mani yer onalarni ko'rsa, qalpag'ingizni yechib, otim tushgan joygacha sizga beraman. Ye, rostdanmi? Voy dod, onang menga buncha mazza, buncha zo'r. Qani, qanot chiqarchi, do'ppicham. Ye, raketami? Qo'shni, yana kichkina qadam tashlasam maylimi? E, sen to'y. Hali, hop.